Gaplar, do'stlarim, endi esa nima deyayotganim esimdan ham chiqib qoldi. Xo'sh. Sal shamolladim ham. Poq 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 poq. Ming afsus, olmani ololmadim. Xo'sh, do'stlar. Balkim biz buni ikkinchi qismini ham olarmiz yoki birinchi qismida tugatib qo'yarmiz. Sizlar obuna va like bosishingizga qarab-da bu, do'stlarim, endi. Temir ishda men kerakmi? Yo'q, albatta menda olmoslisi bor, do'stlarim. Oh, suvga qarshi yeb beribdi baribir. Biz hali yo'qqa yetib borishimizga ancha bor. Qornim ham ochmadi ya. Men kerak narsalarni tashlab yuboray. Ular keraksiz. O darchi damlamasini beribdi-ku bu. Zo'r narsa bu. Bunaqa narsaki bu darajani to'ldiradi. Yo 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 yo, bularni qarang, do'stlarim. Nima bu? Bularni sekingina solib qo'yamiz. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh, sindiramiz, sindiramiz. Yer oddiy suv damlamas, nima qilaman men buni? Birorta narsa bersang bo'lmaydi. Xo'sh, nimani tashlab yuborsam ekan? Yana buni tashlab yuboraman. Ye, bizda temir blok ham bor ekan-ku. Xo'sh, bizga hozircha temir kerak emas. Shuning uchun barcha ko'rgan rudalarimni qo'yyapman. Biz u yerga borib olganimizdan keyin Ender Dragonni o'ldiramiz. Hozir esa olmos aslahani barchasini yasash vaqti keldi. To'xta, menda bersak yo'q. Shuncha olmoslarim, narsalarim bo'lib turib, lekin menda bitta versak yo'q. Alam qiladigan shu-da, do'stlarim. Oh, qarang, bizga nima tushdi. Bilasizlarmi nima? Biladiganlar obuna bo'lib qo'ysa. Menimcha Minecraft bor-ku. 2025-yildan yoki Minecraft paydo bo'lganidan beri, ya'ni bu Minecraft o'yini chiqqanidan beri, do'stlarim, o'ynayotganlar bor, men hozir bilaman. Ba'zi shu videoni ko'rayotganlar o'ynayapti, men bilaman. Shu 2009-yil chiqqan bo'lsa, Minecraft, agar adashmayotgan bo'lsam, 2009-yildan beri naqd, masalan, Dream 11 yildan beri o'ynaydi, do'stlarim. Dream 11 yildan beri hardcore umuman o'lmagan. Do'stlari bilan ko'p streamlar qilgan, yana ko'p narsalar qilgan. Biroz Dream yaxshi kanal. Hamma uni taniydi, bilaman. Endi bir aytib qo'ydim-da. Aytib ko'rdim dey. Dream juda ham yaxshi kanal. Xo'sh, yana menga nima kerak? Zumrad bu. Men ham ba'zi birda Dreamni ko'rib turaman. Obuna ham bo'lib qo'yganman. Sizlar ham menga obuna bo'lib qo'ysanglar, men ham xursand bo'lardim Dreamga o'xshagan. Masalan, Artifact olaylik. Artifact ham yomon o'yinchi emas. Uni obunachisi 850 milliontadan mingtadan oshdi. Yo'q, tushib ketdim deb o'ylabman. Tushib ketsam hamma narsa sochilib ketardi-da. Do'stlarim, men juda ham charchadim, videoni endi to'xtatib qo'yaman videoni, lekin turganimdan keyin ertalab yo'q, menga totem berdi. Ertalab ana qilaman, ertalab olaman videoni. Videoni erta, yo, молодец, mana verstak. Ana verstak ana. Hozir yana shu olmos aslahani yasab olay, do'stlarim. Men videoni to'xtatib hozir yotaman, dam olaman. Xullas, do'stlarim, men juda ham charchadim. Xo'sh, iye. Bitta olmos aslaham qani uxlab ketishdi deb o'ylabman. Xullas, men videoni ertaga boshlayman, lekin videoni hech qachon to'xtatib qo'ymayman. Albatta, balkim birinchi qismda tugatib qo'yarmiz, do'stlarim. Hammaga xayrli tun. Xayr. Men turdim, do'stlarim, Minecraftga kirdim. Hozir soat 6:40 o'tdi. Biz hali Ender Dragon yoniga borganimiz yo'q, do'stlarim. Do'stlar, yana Ender Cry ko'zlaridan berishdi. Xo'sh, iya, boya berishmaganmidi mabodoga, ha? Yo, bunga solib qo'ydim, g'alati. Boyam berishgandi lekin. Meni bir donagina olmosim qolibdi va menda to'liq olmos броня bor. Aslida men kecha juda charchabman. Charchaganimda qanaqa qilib 6 bo'lganini ham sezmay qolibman. Video qarasam, video to'xtab qolish, tugab qolishiga 2 minut qolgan ekan. Agar 2 minutga, 3 minutga uyg'onmaganimda hozir sizlar bu videoni ko'rmayotgan bo'lardinglar. Yaxshi ham vaqtli turibman. Agar hozir bir necha 3 minutga kech qolsam, yo kristal, yo. Nima bu? Nima bu? Yo, sehrlangan oltin olmami? Kamalaklisimi shunda ham bu? Nimaga ega bo'lmayapti? Qochib qolganmi bu? Ha, tushunarli. Buni ham anavi qorni ochgan deydi. Qorni ochadi-ku, shunda yeydi. Qorni ochmasa qayerdan yeydi? Nega men o'z inventarimda o'zi shuncha musor saqlayapman? Bular nima kerak? Bu nima kerak? Arbalet nima kerak? Eh, men shuncha musor inventarimda saqlayapman. Hali kerak bo'ladi. Bu ham kerak bo'lmaydi, bu ham kerak bo'lmaydi. Mana bu ham kerak bo'lardi. Mayli. Do'stlar, xullas hozir u yerga boramiz biz. Xo'sh. Nima qilamiz endi? U yerga boramiz. Borsak ham nima qilamiz borsak ham? Boramiz, ko'ramiz, qachon qornim ocharkan, ana uni tekshirib ko'raman men. Olmalarni. Endi menga blok kerak. Hozir laka blok la'nati. Men tatimim bor. Chisi tatim ishlarmidi? O'ldim do'stlarim, lekin ishtimam tushib ketgani yo'q. Hamma narsam joyida turibdi. Bor. Endi men lucky blok sindirib ko'p bloklar olishim kerak. Voy. Voy. Hozir o'lib qolaman. Voy, voy, shuncha narsa bo'lib ketibdi. Ularni tashlab yuboramiz. Yo, olmasam tushibdi. Olib olish kerak buni. Mana bunga qo'yamiz, bu yerga qo'yamiz va mana bizda olmos bor endi. Endi bizga zumrad ham tushibdi, mana asal blok ham tushibdi, mana verstag ham tushibdi, mana. Bizga mana tort ham tushibdi. Bu ham qo'ysa bo'ladi. Xo'sh, bu ham tushibdi, buni ham qo'ysa bo'ladi. Yana nimani qo'ysa bo'ladi? Boshqa hech nimani qo'ysa bo'lmaydi. Qo'yiladigan mana shu bloklar do'stlarim. Bu o'zi askinchagina qolibdi do'stlarim. Biz endi dragonni o'ldirgani, mag'lub qilgani boramiz. Do'stlarim, jichchagina yeb bu tort qo'yilardi-ku. Mayli, havoda uchib turmasa kerak. Jichchagina qo'llarsiga bir necha blok bor do'stlarim. Biz albatta boramiz, yetib boramiz albatta. Bir necha blok qoldi. Yana lucky blok sindirishimga to'g'ri keladi. Buni tort desa yeb qo'yamiz, lekin yemaymiz. Xullas shunaqa. Yaramas bular. Bizga blok yetmayapti. Bu nima kerak? Qo'yaman deyapman yana. Kamonni berdi, o'qini bermadi lekin. Yo'q, bu kamon cheksiz o'q otar mumkin, o'qsam o'q otar mumkin. Do'stlarim, hozir esa men lucky blok sindiraman va menga ko'p bala narsalar kerak bo'ladi. 3 2 1 boshlaydik. Xo'sh, ilmitarim ham to'lib ketdi va shuncha narsa qolib ketdi. Shuncha narsa tushib ketdi. Yo. Menga bular o'zi nima kerak? Bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Yana bu ham kerak emas. Sliz blok kerak. Shuncha musorlar, nima qilaman men shuncha musorlar? Erta sabzi kerak emas, oltin kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas. Anvil nima kerak buni? Anvil manimcha tuzoq bo'lsa kerak. Bizda yana 4 ta blok bor yoki inventarimda yana ha bor mana ekan. Endi bizda 6 ta blok bo'ldi. 6 ta do'stlarim. Xo'sh, samon bir pasga chaqirib qolishdi. Xo'sh, endi buni bu yerga Bundan keyin hech qanday blok qo'yib bo'lmaydimi? Mayli, bir blokka qisqartiramiz. Endi men buni o'zi qo'lib chopyapman. Mana boltam bor-ku. Xo'sh, buni olib olamiz. Slate qo'yamiz. Zumrad bloki qo'yamiz. Samon blokka ham qo'yamiz. Pechkani. Shamollab qolibman. Mayli, pechkani ham qo'yamiz. Xo'sh, buni ham qo'yamiz. Yana bitta qo'yamiz. Yo, yana qancha blok qoldi? Buni ham qo'yaymi? Mana. Mana. O'ldi. Pastda turgan o'lib ketadi endi. Xo'sh, do'stlarim, biz shuncha vaqt lucky bloklarni sindirdik. Charchaganimda nima deyotganim ham.